Yangilikler. Efirde yangilikler tafsilotlar bilan Umid Abdurahmonov. Assalomu alaykum. Bugun Turkiyaning Istanbul shahridagi Usmoniylar arxivi binosida Turkiya Respublikasi prezidenti devoni huzuridagi Davlat arxivlari boshqarmasi va O'z arxiv agentligi hamkorligida tayyorlangan hujjatlarda Turkiya O'zbekiston aloqalari nomli kitob albom taqdimoti o'tkazildi. Mazkur kitob albom 2018-yil 30-aprelda Toshkent shahrida imzolangan O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi O'z arxiv agentligi bilan Turkiya Respublikasi bosh vaziri devoni huzuridagi Davlat arxivlari bosh direktsiyasi o'rtasida arxivlar sohasida hamkorlik to'g'risida protokol doirasida tayyorlangan. O'z arxiv agentligi direktori Ulug'bek Yusupov Istanbul shahridan radioimiz uchun intervyu berdi. Ushbu kitob albomni yaratishlari 2 yil avval boshlangan edi. Bu vaqt davomida Turkiya davlat arxivlarida va O'zbekiston davlat arxivlarida juda ham katta izlanishlar, tadqiqot ishlari amalga oshirildi. O'zbekistonga oid bo'lgan 100 ortiq hujjatlarning nusxalari olib kelindi va u yerdagi o'sha eng qiziqarli bo'lgan hujjatlar saralab olindi, mana shu kitob albomida namoyish etilmoqda. Umumolganda bu kitob albomda agarda varaqlasangiz juda ham qiziqarli bo'lgan hujjatlarni uchratishingiz mumkin. Misol tariqasida aytishimiz mumkin, mana shu arxiv hujjatlar to'plamiga o'zbek xonliklarini, ya'ni Qo'qon, Xiva xonliklari va Buxoro amirligiga oid bo'lgan hujjatlar va Usmoniylar saltanati bilan savdo, diplomatik, ma'naviy va ma'rifiy madaniy aloqalari tarixiga oid 120 dan ortiq hujjatlar kiritilgan. Ularda shu Turkiston musulmonlarining Usmoniylar davlati orqali haj safariga borishi, olgan yordamlari borasidagi noyob ma'lumotlar mujassamlashgan. Siz Oriya Donoda yangiliklar bilan tanishdingiz.